biraz ranglari ham chetda ko'rsatilgan, mana qizil, ko'k, qora, mo'kra asfalt ranglari ham bor. Cherry avtosaloni Sergelida. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga aziz yurtdoshlar. Bugun Toshkentdaman, Cherry avtosaloniga keldim. O'zbekiston bo'yicha glavniy avtosalon, ya'ni Cherrylarning eng glavniy dilerlik avtosaloni bo'lar ekan. Hozir qo'ldan kelgancha narx-navolari bilan qanaqangi mashinalar bor, boshlang'ich to'lovlari qanday, qo'ldan kelgancha klient sifatida sizlarga yoritib berishga harakat qilaman. Tani bo'lmasam ketdik, sizlardan layklarni kutib qolaman va kommentariyada o'z fikrlaringizni obязательно yozib qoldiringizlar. Bismillahir rahmanir rahim. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salqingina ekan, do'stlar. Gapga o'tib kelib bemalol aylanib ketamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sizlarga yaxshi. Xurshid Abzor. Yerdamisiz? Charchamayapsizmi? Syomka qilib oldingiz. Ha, Sergeli mashinamizdan yoratgan. Tamom. Shunday, shunday. Aka, mana shuni taqib olsangiz. Hop, ochkini olib qo'yaylik. Gapirishmasin, negativlar bo'ladi-da endi. Keling aka, xush kelibsiz. Xo'p, aka, charchamayapsizlarmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qanday bo'lyapti o'zi? Sotilyaptimi, ketyaptimi, odamlar olishyaptimi? Zo'r, a'lo darajada dizayn bo'ladi. Garantiyalar bilan qilib beryapsizlar. Albatta, 5 yil yoki 250 ming km yoki 7 yil 200 ming km rasmiy kafolat. Toshkent shahar bo'yicha 4 ta servis sentrimizda, viloyatlar bo'yicha hammasida bittadan servisimiz bor. Xo'p, shikoyatlisizlar. Hozir bu O'zbekiston bo'yicha glavniy avtosalon, adam global ga qarashdik, yagona avtosalon. Tushunarli, tushunarli. Hozir bu mashina Cherry O'zbekistonda chiqyaptimi yoki O'zbekistonda 60% krupniy uzlovaya zborka deyiladi. 60% yig'ilish jarayoni o'zimiz ana Jizzaxda olib boriladi. Jizzax, ya'ni o'zimizni atimizda. Adam Jizzax. O'zim Jizzaxdanman. Cherry Haval. O'shanda yig'ilib. Ha, Havallar ham dajib. Havallar o'zimizda albatta. Tushunarli. Xo'p, aka, bir chekkadan shu eng arzondan, xalq bobidan boshlasak. Cherry Arizo 6 Pro Comfort komplektatsiyasi, okajon. Hozirgi paytdagi narxi 254 million 900 000 so'mni tashkil qiladi. To'lov usullariga keladigan bo'lsak, avtokredit, avtoliting, rassrochka va naqd to'lov bilan olsangiz bo'ladi. Avtokreditlarimizni 15% boshlang'ich to'lov bilan 5 yilgacha olsangiz bo'ladi. Boshlang'ich to'lov 15% bo'lgan taqdirda foiz stavkasi 25. Hozir O'zbekiston hududida unaqa foiz stavka yo'q. 15% bilan gadoviy 25 rubl berayotgan. Respublika bo'yicha qo'rqmasdan aytaman, faqat Cherryga bunaqa ligota berilgan. Undan tashqari, agar boshlang'ich to'lovini 25% boshlang'ich qiladigan bo'lsa, unda foiz stavkasi 21,5. Kamayadi, ya'ni. Kamayadi, albatta. Bu uchun faqat pasport, rasmiy daromad, har xil xat-hujjat, qog'ozbozchilik kerak emas, faqat pasport o'ziga chiqadi. Tushunarli. Buni tan narxi qancha bo'lyapti hozir? Tan narxi 254 million 900 000 so'm. Agar siz naqdga oladigan bo'lsangiz, albatta chegirmalarimiz ham bor. Bizni obunachilarga. Albatta. Do'stlar, bizni obunachilarga mana ko'ryapsiz, Kamolni uzdan ko'rdim deb chiqsangiz, obязательно bonuslari, skidkalari bilan qilib berishadi. Xo'p, shu mashina endi o'zimizni GM'ga albatta taqqoslasak, o'zimizni GM'ga taqqoslaydigan bo'lsak, qaysi mashina? Misol uchun, qancha 250 millionlik mashina yo'qda. Endi Malibu'ga taqqoslasak, Malibu'ga taqqoslaydigan bo'lsak, sal qimmatroq Malibu segmenti bu ishnilarni olsa bo'ladi endi. To'g'ri-yu, lekin degan joyi bor. Bu ishni olib, misol uchun servis center, o'zingizni bilasiz, servis center bo'yicha, zapchas bo'yicha, garantiya bo'yicha juda bir katta muammo bor bizning O'zbekistonimizda. Shunday, shunday. Bizning avtomobillarda u taraflama umuman muammoyimiz yo'q. Mashinamizda 5 yil yoki 150 ming km garantiya beriladi, motor, korobka, elektronikasiga. O'zbekiston aholisiga eng yoqadigan joyi propan qo'ysam, gaz qo'ysam, garantiyadan chiqib ketadimi? Yo'q, garantiyadan chiqmaydi. Chistichni garantiyadan chiqadigan joyi bor. Bu toplinni rasxodliklari garantiyadan chiqadi. Mashinamizda motor, korobka, elektronikasiga 5 yil yoki 150 ming km hali yetganimdaqa kafolati bor. Agar propan yoki gaz qo'yadigan bo'lsa, metan qo'yadigan bo'lsa, chistichni garantiyadan chiqadi. Gap yo'q, ya'ni garantiyalar bilan olishyapti. Plus tomoni shu. Bitta Malibu endi yangisi pasta 30 ming dollar bo'lyapti. Shunaqa 31 ming dollar tashlab. Endi buni ichki saloniga to'xtaladigan bo'lsak, bundoq kelsangiz, operator akamiz qisqacha bir ma'lumotlarni berib o'tsak. Mashinamizni o'sha o'zidan boshlaydigan bo'lsak, mashinamizni 1.5 turbina, 147 ot kuchi, shahar ichida rasxodi 7-8 litr, 92 benzinda harakatlanadi. 92. Albatta, 92.
Xo'p. Benzinga kaprizli mi degan savollar tug'iladi. Benzinga kaprizli emas. Ha. O'zimizdan uzgoz oyli 92-sida harakatlanadi. Qo'rqmasdan qo'ysa bo'ladi. Mashinamizni Malibu bilan solishtirdingiz. Agar Malibu 1 bilan solishtirgan bo'lganingizda ham men sizga aytardim, yo'q, Malibu burdan yaxshi deb aytardim. Hatto bo'yichasi bo'yicha McPherson. Ko'rib turganingizda ko'zalari ham yumshoq miyaki, tapetkalari ham yumshoq qilingan. Endi единственный жёсткий qilingan joyi bu past tarafi. Nimaga degan savol tug'iladi. Bunga qirilib ketishi. Endi qo'pol qilib aytganda vazrajeniya bilan ishlaganimizda bolla tishlaganda tishingizni qomatli uchun deb aytamiz. Hozir tariqasida albatta. To'rttali sideniya abagrev, konditsioner, lobovoy, bokovoy rulda ham даже abagrevlari bor. Qish kunida ham muzlab qoldi, ko'ja muz deb ushlamayman, unaqa narsa bo'lmaydi. Salonimiz ekokojadan qilingan. Yo'q, yo'q, lekin ko'rinishi zo'r. Kamera, mashinada kerakli narsa, cruise control, akustika yaxshi, hamma narsasi bor. Abduf bormi bunda? Yo'q, abduf yo'q. Abduf yo'q. Faqat abagrev qilingan. Lekin do'stlar, shunday o'tirganingizda mashinaning kachchiqligi shundoqqina bilinib turibdi. И сиденьялар кучоқлоп алып, как спортивныйда отырганда отырмын. Ну, битта отырганда адам сразу сезады качественныйлыгын машинаны. И мен бу дефлекторларга этибор бериң. Бунақасын башка машиналарда көрмегенмін тоғысындай. Өзге яраша бір отдельно ажыралып тұрар екен бу машиналарда. Биоғылда şu документлар соп қоядыған жой. Хоп. Бу көпчілік өзімізде енді oddiy kobultlarga ham qo'yib o'tiradi-yu. Misol uchun YouTube, hamma narsa, monitor ko'rinadi. Android Auto, Apple Control, Apple CarPlay hammasi bor. Hammasi bor, bemalol YouTube'lar ko'rib ketsa bo'ladi. Albatta. Navigator, YouTube hammasidan foydalansa bo'ladi. Climate control, do'stlar, mana bu yoqda USB va 120 volt prikruytellari hammasi bor ekan. Sideniyamiz to'rtta tarafga harakatlanadi, oldiga, ortaga, tepaga, pastga. Также rulimiz ham tepaga, pastga, oldiga, orqaga. Mexanistski ekan. Mexanistski bo'ladi. Rullar ham polni mexanistski mana. Qanday? Tushunarli. Mashina juda ham kassivni orqa tomoniga shu mana oldida hozir normal o'tiribman do'stlar. Orqaga bitta o'tirib ko'rsatsak qulayligini shubi odam biz yurtdoshlarimizga yetkazib berish uchun. Orqalari ham dastlabchidan kengini. Xo'p. Do'stlar, normalni. Orqa keng. Orqa keng. Koja polni. Даже bir 2 metrlik odamlar o'tirsa ham, mana bu qattiq emas. Bir xil mashinalarda qattiq plastik ko'rganman. Bemalol trat o'tirsangiz bo'ladi. A tak meni bo'yim 1.80. Bemalol o'tiribman. Mana orqalarida ham sidini podagriflarni legirovka qilsangiz bo'lar ekan. Qayerdan bu oliga keladi konditsioner? Orqada deflektorimiz, к сожалению, yo'q, chunki. Bu yerda yo'q. Yo'q. A men pastdan kelsa kerak. Pastdan kelgan keladi. Tushunarli. Mana orqada ham ko'rsatishingiz mumkin. Siz mumkin materiallarni ekonom qilmagan, yumshoq kojalar bilan mana qo'lingiz qo'yiladigan joylar jihozlangan. Kolonkalarimiz shu Arizo o'zini Patsoni ishlangan. Ha, Sony'nik. Patsoni ishlangan albatta. O'zining brendlarini yopishtirib qo'yibdi. Juda ham yaxshi. Xo'p, bagajga keladigan bo'lsak, bagajga keladigan bo'lsak, mashinamizning bagaji 482 litr. Ko'rib turganingizda bormi knopka, knopka? Albatta. Kutuzda, knopkada ham ochib bo'ladi. Bagajimiz 482 litr. Malibunikidan 20 litrga katta. Malibunikidan katta. Albatta. Zapaska, znak, damkrat, balon ключ hammasi bo'ladi. Hamma narsa bor ekan, juda ham yaxshi. Xo'p. Pultini ham bitta ko'rsatib yuborasizmi? Pultini? Ha, bo'ladi. Endi qiziquvchilar bo'ladi-da baribir. Qanaqa ekan pulti deb. A tak eshik ochilib yopilishlari ham do'stlar mana. Spokoyna, yaxshi. Kuzov jihatidan mashinamizda 40% yaxshi. Zavodskoy shumka bo'ladi. 40% shumka. Metal qalinligi bo'yicha qo'rqmasdan aytaman, raqobatlash olimiz O'zbekistonning любой avtomobili bilan. Yo'q, ko'rdim. Haqiqatan, haqiqatan baqot ekan. Umuman qo'rqmasangiz bo'ladi. Shu patologlar ham shunga qilingan. Albatta. Gap yo'q lekin. Do'stlar, уже raqobat boshlandi deydi-ku O'zbekistonda. Qo'rqmasdan raqobatlashamiz. Gap yo'q. Pultlarni ko'rsatib qo'yaylik. Pultini ko'rsatadigan bo'lsak, avtozapis mashinani zavod qiladi. Eshikni, oynani ochadi, bagajni ochadi.
qulfli deganni bosib tursa, mashina avtomatik zavod bo'ladi 5 sekund ichida. И ойналаны агар очаман десе 5 секунд очиш кнопкасын басып турсаңыз, ойналы ачылады. И также багаж. Хамасы пультта. Хамасы. Энди Magic Car орнатаман деген ана гап жок. Орнатыш мүмкін Pandora либо ну өзіңіке жетеді. Өзіңіке жетеді. Так, завод қылса, я нема керек сізге. Албатта, топ-топ. Хоп, көрінішіге бітті баға береміз, достар. Көрініші такой. Дерзкий, йейман деп тұрыптын ба деп. Қандай көрініптім, жақсы. Енді кемшіліктер болса, үзір сұрап қаламыз бәрібір. Videolarımızda bulsa makul kegen bulsa bitti like to bosup koyamız kesengiz bana akamız benim olol hamasını ot iddo sizge tüşüntürüp beradı çay kofi pofiler var mı bulay hemen azası var hemen azası var abitleyen var abitam kıveram ee gap yok hazır hükümde bana adli trassalarda yürsek ben şuna hangi crossoverlarda köp kuzatayım ben de iminle çeriği embleyim aslında doğru sağlı bir haydap kurganım yok başlık kurganım yok Endi bitta yoritib bersak, bular qanaqangi mashinalar? Bizada Cherry'da o'zi 6 Pro dan boshlab 8 Pro Maxgacha o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Yani iPhone bo'lib kelibdi, Pro Max. Ariza 6 Pro, 7 Pro, 8 Pro, 8 Pro Max. Gap yo'q, gap. 8 Pro larimizda bizada 7 kishilik, semeyli polnotsenniy crossover hisoblanadi. Qaysi biri? Ikkalasi ham 7 kishilik. Bular 2 kishilik. Huzufi ikkalasiniki bir xil. İkkalasi ham 7 kishilik, faqatgina 8 Pro da 1.6 turbina, 186 ot kuchi oldi vidushchi bo'ladi. 8 Pro Maximizda 2 turbina, 245 ot kuchi bo'ladi, polniy privod. Avada. Salon interyerida ikkalasining farqi bor. Endi 8 Pro Max уже nima deydi? Luxury desa bo'ladi, qo'rqmasdan. Eng full komplektatsiyasi. Full komplektatsiyasi. Bu yerda даже голосовое управление, ovoz orqali boshqarish ham bor. Akustikasi, panlatsenni sodi, abduf, abagrev, 260 kamera, 360 kamera, udirzhaniye palaza, lidar datchiklarimiz ham bor, avtotormozheniye, adaptivniy kruiz kontrolga ishlaydi. Gap yo'q. Xo'p, necha pul bo'lyapti ular? Buni narxi hozirgi kunda 470 million 900 ming so'm. Naqd pulga? Naqd pulga agar oladigan bo'lsa, chegirmalarimizda bor. 8 Pro yumzani narxi 407 million 900 ming so'm. Bunda ham xuddi shunaqa. Agar naqd pulga naqd xarid qilmoqchi bo'lsa, chegirmalarimizda bor albatta. Yaxshi chegirma. Naqdga har doim bozordagidek kelishtirib beriladi. Qilib beramiz. Eng g'alamisi hozir bizda qiynayotgan savol, mashinalarimizni nalichidami degan savollar berishadi. Albatta nalichida. Bir kunni ichida daje avtokredit, avtolizing, rassrochka va naqd to'lov bo'lsin. Bir ish kunini ichida olib chiqib ketasiz. Misol uchun ertalab 10-11 da kelsangiz, 3-4 da mashinani haydab chiqib ketishingiz mumkin. Obedga уже mashina. Albatta, mashinani tayyorlab, chiroyli qilib, panchiklari bilan topshirib beramiz. Ya'ni bu ikkitasi ham oilaviy mashinaga kirar ekan, 7 kishilik. Albatta. Orqaga bola chaqalar o'rnatib, xuddi shunaqa. Xo'p, qani bo'lmasam o'zim bitta operatorlik qilayin, ichki salonlarni ko'rsatib, sizlarga yaqindan yordam beraman. Xo'p. Do'stlar, tashqi ko'rinishini ko'radigan bo'lsak, takoy Богатый машинаны атмосферасын беріп тұрды, көршіміз мүмкін. Фаралар ем, мен бұлар лет бұсы керек. Линзеви, лет, құлас, башқача. Линзаларымызды, кстати, умный линза. Оңге чапке рулі бұры жүзге қарап, адаптируется қылады. Өзі бұрып көрсаты берады. Көрсаты берады. Йордан берады. Йорды беріш, оңге чапке болады. Оп, достлар, ішкі салонларыны сіздерге бітті көрсаты бұтамыз акамыз білен. Muzika jamı oldu mu? Kutu oladı albette. Maşini sizi maşini götürgenizde nastroyuzu götürüş için kutu alışları var albette. Ya yolu yakın he. Maşina geçin de hala oturmazdan kammatlıgını sez yapman da. Bayağı business class dedi. Şuna kadar. O dimana afşikalarını hem kuruşuz mu? Karışını uygulam. Yumuşak kocalar bana bir de. Aqua Print, Zavut Skoy. Yoğda Sidina Pamit benimce. Üç kılı var eken. Shunarli avtomatik oyna ko'targichlar. To'rtala oyna ham. Busiz iloji yo'q. Xo'p, kolonkalar bu yoqda joylashgan. Pushalkalarimiz ham bormi bu yerda? Albatta, stoykalarimizda sodi ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana do'stlar. Gap yo'q. Mana stoykalarda Sony'niki kolonkalar ishlatilgan ekan. Har doimgidek shu bogatli, yumshoq elementlar mana bu yoqda. Xo'p. Bu yoqda polni sidinalar ko'rishimiz mumkin, elektronni upravleniyasi oldiga o'rtaga joylashgan, tepaga pastga. Xo'p, qani o'zingiz qisqacha tanishtirsangiz endi. Sizga to'liq tushuntirib beraman. Mashinamizda ovoz orqali boshqarish. Hozir ko'rsatib beraman.
I am listening. Bitta rusifikatsiyamizda bor. Bunda hozir rus tilini servisga topshirishda oldin biz rusifikatsiya qilib beramiz albatta. Ha, rus tilida bemalol boshqaradi. Rus tilida boshqarsa bo'ladi. Agar ingliz tili bo'lsa, turk tili bo'lsa, hamma tilni qo'yib beramiz. Kimga qanaqa? I didn't get it. Sorry. I haven't mastered. Mana gapirib yozdi. Men seni tushunmadim deyapti. Xullas tushunarli, ruschaga o'tkazib beriladi. O'tkazib beriladi albatta. 360 gradus kamera, labovoy, bokovoy, rul, to'rttali sidjeniyada abagrev bor. Klimat kontrolimizda dug zonli, o'ng taraf o'ziga, chap taraf o'ziga, orqaga o'ziga temperatura qo'ysa bo'ladi. Moslashtirib qo'ysa bo'ladi. Misol uchun, issiq ketdim, sovib ketdim degan gap bo'lmaydi. Ko'rishimiz mumkin, mana deflektorlari uzun qilib, juda ham chiroyli qilib chiqaribdi va katta monitor ikkita joylashtirilgan. Oldini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bunda rul tepaga, pastga tushib chiqadi. Rulimiz tepaga, pastga chiqar ekan, sidinalar elektronli. Sidinalar ham elektronli. Barlarimizda xolodilniklari o'zida davatskoy bo'ladi. Ichida xolodilniklar ham bor. Xolodilnikgacha bor. Gap yo'q. Lekin start stopni zo'r joyga joylashtirdi-da, udobniy. Kalit yo'q mashinada. Faqat pul kalit, faqat pul o'zida. Gap yo'q. Menga yana bir qiziq joyi, do'stlar. Mana bu sidinani qarangizlar, odamning boshiga zavodskoy mana bunaqangi legirovka bo'ladigan nimalari bilan jihozlangan ekan, podushkalari bilan. Gap yo'q lekin. Va kassovaga e'tibor bering do'stlar. Juda ham kachestvenniy sidinalar, perforatsiya qilingan kojalar. Kojami yo'q? Albatta. Koja. Aligimi? Eko koja. Eko koja. Xo'p, mana do'stlar, polni elektronni boshqarsangiz bo'ladi. Mashinamiz 7 kishilik. Orqa taraflari. Xo'p, biyog'i kapitanski sidinani qilib 2 kishi bemalol o'tirib ketsa bo'ladi. Xo'p, do'stlar, endi orqa tarafiga ko'pchilik qanday o'tadi deydiganlar uchun mana bu knopkalarmi yo qanday? Ha, bu yoqda ekan. Tepada, ha. Mana buni shunday tortadi. Oldiga yuribsiz, yuradi. Ye, juda ham bo'bniku. Mana ushlangchi, men o'zim o'tirib ko'rsatdi. Nechta harakat qilar ekan, mana bitta oyoqni qo'ydim. Xo'p. Oba joylashdik. Endi do'stlar, bu orqada katta kishi o'tirmaydi. Specialni detskiy sidena ham bezopasnost o'tiradi. Ya'ni xavfsizlik. Endi na всякий случай, avariyali holatlarda orqada ancha xavotirsiz bolangiz o'tiradi. Semenniy mashina deb mana shuni aytadi do'stlar. Ya'ni oila o'zbekcha gapiraylik. Ya'ni do'stlar, oilaviy mashina deb mana shuni aytsak bo'ladi. Mana bemalol orqaga ham bola chaqangizni o'tirgizib, oilaviy to'yga, hashamga, dam olishga ketadigan mashina. I panoramaga e'tibor bering, juda ham katta panorama lyuklari bilan jihozlangan. Do'stlar, qani lyuklarni ham bitta ochib ko'rsataylik sizlarga erinmasdan. O, как положено, oldilarda pardalari bor ekan o'zini, sepka. Lekin gap yo'q, mana orqagacha kelgan juda katta panorama lyuk do'stlar. Endi to'y hashamlarda mana bunday qilib o'zimizda tepaga chiqib oladi-yu. Mana qanday katta. Bemalol tepaga chiqib baqirasizmi hayotdan zerikkan bo'lsangiz? Jarimaga tortib yuborishadi hozir. Ha, jarima bor-a? Albatta. Ha, bu shuna. Qanadan baland chiqarib bo'lmaydi. Faqat qo'l chiqsa bo'ladi. Gapdi. Так что, mana shunaqangi komfortlari bor do'stlar. Bu yoqda svetilniklari har bir passajir uchun отдельный. Endi bezopasnost tomonini aytadigan bo'lsak, nechta airbag bilan jihozlangan? Общий количествода 8 airbag bilan jihozlangan bo'ladi. Har birta stoykada airbag bor va tarpetkada rulda va ko'rib turganingizdek sidenalar. Sidenalarda ham bor. Albatta. Bozib qo'y. Airbag mana do'stlar, orqa sidenalarda ham joylashgan. Airbag, ya'ni juda ham xavfsiz qilib ishlangan ekan. Mana bunda ko'rishimiz mumkin, orqalarga ham konditsionerni legirovka qilib bemalol boshqarib ketsak bo'ladi. Gap yo'q, nima deymiz? Hammaga mana shunaqangi zo'r-zo'r mashinalar minish nasib qilsin. Eng muhimi, garantiya asosida olasiz bu mashinalarni. Olgandan keyin o'ylanmaysiz, qayerga borishim kerak, qayerga servisini ko'rsatishim kerak demaysiz. Как положено, avtosalon tarafidan sizga garantiyalar bilan qilib berishadi. 7 yil. Garantiyasi 7 yilmi? Men 5 yil deb yuribman.
gap yo'q. Do'stlar nima deyapti? 7 yilga garantiya qilib beryapti. To'g'rimi? Adashmadimmi? 7 yil yoki 200 ming kilometr kafolat beriladi motori, korobkasi, elektronikasiga. Ya'ni vobshe uverensizlar mashinaga. Qo'rqmaymiz. Rossiyadagi musofirlar Cherry bo'yicha juda bir ma'lumot kuchli. Rossiyada ko'p. Albatta, Rossiyada sotuv bo'yicha ham, nadjorjnost bo'yicha ham birinchi o'rinda hozirgi paytda turibdi. Talab kuchlilik bo'yicha. Do'stlar, orqa tarafi ham такой дерзкий turibdi. Gap yo'q. O'zining Tiggo Pro Max Cherry. Yo, to'rtta gulish ishlab ishlaydi. Pasivni ham, pasivni emas do'stlar. To'rtta ham ishlaydi. Qani bitta ko'rsatib qo'ying. Tagidan. Mana ko'rishimiz mumkin. Bu yerda unaqangi falshivli narsalar o'rnatilgan. Как положено, ikkita tarafdan ham glyushitellar tutun chiqarib turadi. В принципе, нормально, zo'r. Hozirgi paytda 8 Pro'imiz ekan, xuddi 8 Pro mashinamiz ekan, luxury'ga. Boshlang'ich to'lovi haligi aytganimdek, muddatli to'lovga ochiz bo'ladi. 50% ni to'laysiz 1 yilga, 60% ni to'laysiz 16 oyga muddatli to'lov qilsiz bo'ladi. 16 oyga albatta. Ya'ni foiz qo'shilmaydi. Foiz qanaqangi o'zini pulini bo'lib qoladi. Yaxshi. Xo'p. Ikkov bir xil mashina komplektatsiyasi. Komplektatsiyasi farqli. Buniki kuchli. Aha. Buniki oddiyroq. Oddiyroq. Qani oddiysini ham bitta ko'raylik qani. Nimalarda farqi bor ekan? Bagaj qismi, hammasi farqli. Faqatgina farqi men даже uncha farqini ham sezmayapman. Farqi bu bilan sezeniyada interyerda rangi. Rangi boshqacha ekan, ya'ni to'qroq. Da. Bunda to'qroq qilingan, pamet sezeniyasi ikkitalik. Bu yerda gazovo upravleniye yo'q. Tabloyimizda ko'rib turganimizdek, oddilni-oddilni joylashtirilgan. I bu yerda shu minusi abduf yo'q. To'rtkali sezeniya. A bunisida bor. Albatta, bunisida bor. Bunisida bor. Bunisida yo'q. Bunda ikkita pamet sezeniya bo'lsa, bunda uchta pamet sezeniya do'stlar. Prinsipi bitta ham yetadi chunki bir kishi haydaydi-yu mashinani. Bunga keladigan bo'lsak, mana bu tablosi oddilni-oddilni qilingan. Ha. Tablosida farqi bor ekan do'stlar. Mana farqlarini tushuntirib o'tayapmiz, chunki tushunarli bo'lish uchun do'stlar. Bunda bitta polosqa, ploska ekran deymiz. A bunda ikkita. A kimgadir bunisi ma'qul keladi, kimgadir unisi. Prinsip unda katta farqi yo'q. Bunda ham orqasida bemalol shu bola chaqangiz bilan o'tirsangiz bo'ladi. Orqaga ham konditsionerlar berib turibdi mana deflektorlar bor. Ozgina farqi bor ekan. Narigida boyagi sidena podgalovniklar yo'q. Bunda unisida bor. Prinsipi tushunarli nimada farqi borligi. Elementarni endi motorida glavniyroq farqi. Bu yerda 2 turbina 245 otkichi, bunisida 1.6 turbina 186 otkichi. Bu polniy привод. Tog'liga, baliqlarga qiziqadigan odamlarga albatta bu zo'r. Bu shahar uchun. Tog'lar uchun ham qiynalmaydi, bemalol aytsam bo'ladi. Oldi video. Hozirgi mashinalar lekin hech qaysisi ham qiynalmay qolgan, chunki zamonaviy motorlar bilan jihozlangan. 1.6 turbina. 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 To'g'ri. Turbina bo'lganligi uchun bemalol tepaliklarga chiqishadi. Rasxodiga keladigan bo'lsak, qancha rasxod? Rasxodi buniki 9 litr, buniki 10 litr shahar ichida rasxod. 9, 10 litr. 1 litr farq qiladi. 1 litr farq qilar ekan. Ya'ni u ekonomichniroq ekan. Albatta. Chunki uni motori ham, privodi ham oldi, motori slabiro. A bunda uje motor 2 turbina 245 otkichi. Xo'p, bularni ham xuddi boyagi arzon mashinamiz singari olsak bo'ladimi yoki qandaydir o'zga Hozirgi paytda faqat 8 Pro'imizga boshlang'ich to'lovini 25% qilgan taqdirda qolgan foizi 21.5 dan yillik foiz stavka urib beriladi. 1 yildan 5 yilgacha. Da, 1 yildan 5 yilgacha bemalol olsa bo'ladi. O'zbekiston bozorida 21.5 dan avtokredit yo'q. Hozir eng minimalnisi ham 28% bo'layapti. Albatta. Do'stlar, zo'r variant, to'g'risini aytsam, GM dan bezor bo'lganlarga tavsiya qilib qolamiz. Yangicha mashina. Oilaviga ham mana bemalol orqasiga ham bola chaqangizni o'tirib ketasiz. Xo'p, keyingi mashinalarga o'tadigan bo'lsak, keyingi mashinaga o'tadigan bo'lsak, bu bizani O'zbekistonni aholisini uchun yuragidan joy olgan, Tiggo ancha ko'paygan, albatta. Yo'lda juda ham ko'pchilikda uje bor bu mashina. Talab eng kuchlilik bo'yicha O'zbekiston bo'yicha sotuv bo'yicha krossoverlar ichida shu model turibdi. Lider desek bo'ladi qo'rqmasdan. 7 Pro premium komplektatsiya va luxury komplektatsiyasi bor. Cherry Tiggo 7 Pro ekan, hozirgi kunda
O'zbekistonda juda ham keng tarqalgan modeli. Xo'p, buni ham qisqacha narxlar bilan tanishtirib o'tsak, Cherry Tiggo 7 Pro imizda ikki xil komplektatsiyada bo'ladi. Aytganimdek, luxury va premium. Luxury komplektatsiyasi 291 million 900 ming so'm, premium komplektatsiyasi 324 million 900 ming so'mni tashkil qilyapti. Bularni ham xuddi shunaqa boshlang'ich to'lovi 15 to'lab 5 yilga 25 dan 25 foiz to'lab 5 yilga 21.5 foizdan olsangiz bo'ladi. Faqat pasport evaziga. Bitta pasport evaziga ish haqqi, hech qanaqa xat otangdan, enangdan hujjat olib kel, unaqa narsa yo'q. Albatta, yo'q unaqa narsa. Pasport olib kelasiz, endi to'lovga o'zingiz uverim bo'lsangiz olasiz. Hech kimga majburlash yo'q do'stlar, kreditga oling deb mana narxga ham narxini aytyapmiz. Narxga yana ham kelishtirib berishadi narxini. Imenna Kamoldan uzdan kelganlarga. Bu aka bir atrofini, tashqi ko'rinishlarini ko'rsatib o'taylik. Xo'p, mana yonbosh tarafini ko'radigan bo'lsak, bakovoylar bu yoqda ekan. Bunda ham 360 kamera bor-a? 360 kamera, panoramli lyuk. Uni qadovoylari qanaqa? Macpherson oldi, Macpherson pol nezavisimi, a orqasi polu nezavisimi bo'ladi. Polni, ya'ni otmaydigan, otmaydigan, sakramaydi, da. Nezavisimi degani bir-biriga bog'liq emas. Hammasi o'zini urvinini saqlaydigan mashina, to'g'rimi? Tushunarli. Orqa ko'rinishlari do'stlar. Orqa ko'rinishlari ajoyib, mana balandgina crossover degan nom bor bar. Baribir. Xo'p, bagaj knopkada elektronni ochilib, yopiladi. Bu 7 Pro imizda Euro 6 uje hisoblanadi. Displeyi ham baquvvat, nima deydi? Ustini apshga qilib qo'ygan. Ko'pchilikda qiynaydigan savol, zapaska bormi deydi? Hozirgi mashinalarda ko'pida zapaska chiqmayapti. Bizani cherilarda hammasida disk bo'ladi deyarli. Saka. Даже полноценный. Полноценный диска bilan chiqadi. Yo'q, do'stlar. Даже bir xil. Albatta, bir o'zini baloni bilan bir xil zapaska qo'ydim. Takatga bunday 10 cm'lik emas. Unaqa emas. Gap yo'q. Bu tomondan lekin yaxshi qilibdi. Mana raqobat borligini bilsak bo'ladi, do'stlar. Xo'p, qani bo'lmasam bunda ham panoramli lyuk bor, albatta. Panorama lyuk, bisklyuchovoy do'stup tachpatda. Bu yo'q tarafida ham, bu yo'q tarafida ham bor. Kelib, cho'ntagingizni kalitingiz bo'lsa bo'ldi. Ha, bisklyuchovoy do'stlar bor, do'stlar. Kalit pultni kissangizdan chiqarmaysiz, mashinaga yaqinlashsangiz uju ochib beradi. Albatta. Ular yonib turibdimi hozir? Ha, yonadi, yonadi albatta. Tiggo yozuvlari do'stlar yonib turibdi. Gap yo'q lekin, gap yo'q. Sirenalar elektronni ekan. Elektronni sirena, abagrif 4 tala sirena, rul, laboy, bakovoy abagriflar bor. Apshivkalar. Apshivkalari yumshoq koja. Yumshoq koja, pasi, plastik, ничего. Pashti hozirgi kunda ko'pchilik mashinalar mana shunday elementda chiqarilyapti. Chunki jahon talabiga javob bera oladi. Sirenalarni ko'rishimiz mumkin do'stlar. Yumshoq perforatsiya qilingan kojalar. Bunda besprovodnoy zaryadka ko'ryapman. Albatta, besprovodnoy zaryadka bizani hamma avtomobillarimizda bor deyarli. Besprovodnoy zaryadka, salon podsvetka, klimat kontrol hamma mashinalarimizda bor. Gap yo'q. Zo'r. Sborkasi ham nima qilib ko'radi-yu? Crash test qilib urib, bunda oddiy bir qo'limda mana kuch bilan ushlab ko'ryapman do'stlar. Baquvvat, g'ichir-g'ichir degan narsalar yo'q, juda ham baquvvat ekan. Ham ko'rishimiz mumkin salonda o'ziga yarasha podsvetkalari bor, polni yonib turar ekan. Xo'p, bunda ham polni ruscha qilib beriladi, albatta. Tushunarli. Xo'p, orqa tarafiga ham o'tadigan bo'lsak, ko'pchilik oilaga olishadi, endi bitta ko'rsatib qo'yaylik, o'tirish qanday bo'lar ekan. Gap yo'q lekin. Yaxshi o'tiribman, mana yonbosh bunday tikka o'tirasiz bir xil mashinalarda. Va bunda mana normal orqada deflektorlar boshqarsangiz bo'ladi, o'zingizga qaratib, ya'ni salqingina ketasiz, o'zingizga qulaylik juda ham yaxshi. Pastida sidina podagriflari bor va отдельный zaryadchiklari bor. USB kabellar bemalol o'rnatib, orqada ham oldinga cho'zilmasdan shu orqani o'zida telefonlaringizni zaryad qilib ketsangiz bo'lar ekan. Xo'p, mashina polni panorama lyuk pasti yarmiga cho'zishlarining katta lyuklari bor ekan. Avtomatik bilan baravar. Gap yo'q lekin. Ha, mashina ochilganda svetlari ham yonar ekan, to'g'rimi? Albatta. Chiqib tushishlari ham juda ham qulay ekan do'stlar. Mana
Menga yana bir yoqqan tarafi, ko'ryapsizmi? Polni oyoq tegadigan joylarda yopib turibdi mana bu qismi. Endi o'zimizda ko'p mashinalarda bunaqa emas. Mashinaga chiqib tushganda albatta mana bu yeringiz loy bo'ladi yoki chang bo'ladi. A bunda do'stlar bir marta artib yaxshilab qo'ysangiz, uje mana bu yerlar polni changni kirgizmaydigan rezinalar bilan jihozlangan mana do'stlar. Bu ham bitta plus. Menga yoqdi lekin. Dizayni ham необычный такой детский ishlangan, детский ishlangan, to'g'risi. Faralarga ham e'tibor beradigan bo'lsak, даже mana bu Kia'lar hozir uje rivojlanyapti O'zbekiston bu yoqda Kia, Cherry, Kia da ham ancha bir 500-600 millionlik mashinalarda mana shunaqangi faralar ishlatiladi. Optikalar jihozlangan albatta. Lekin Kia dan ancha arzon ekan. Kassa zo'r. Gap yo'q. Ochig'ini aytsam, qoyil qoldim. Men birinchi marta kelishim, mashinalar yoqdi menga. Narxi jihatdan ham, kassa jihatdan ham. Eng muhimi garantiyalar bilan avtosalon tomonidan 7 yil, 8 yil dedingiz. 5 yil yoki 150 ming, 7 yil yoki 200 ming kilometr kafolat beriladi. 5 yildan 7 yilgacha kafolatlari bor. 150 mingdan 200 minggacha garantiya beriladi. Ranglari qanaqangi ranglar bor? Ranglarimiz oq, qora, mo'kra asfalt, qizil. Qizili ham bor, momosiz ranglar. Zakaz qilsa qilib beraverasizlar. Yo'q, zakazga yo'q bizda. Ha, zakazga yo'q. Konveyer bizda chunki. Konveyerda chiqadi. Xullas to'rt xil rangi bor. Albatta. To'rt xil rangi bor. Bu ham shundaymi? Ariza 6 Pro ning intelligent komplektatsiyasi. Ya'ni full, da, full option. Eng full do'stlar Arizona. Buni farqi nimalarda endi? Komfort bilan buni farqi o'rtasidagi farqi 16 ta farqi bor. 16 ta farqi bor. Xo'p, bu diski, bokovoy elektronni, 360 kamera, adaptivni cruise control, avtotormozhenie, datchiklarda tunnel datchik, udержание полосы, подсветка. Ночная подсветкасi bo'ladi. Uni eshigini ochganingizda kun kechki yorituvchi chiroqlari bo'ladi. Klimat kontrol. Orqa podlokotnik, bezprovodniy zaryadka i o'rtadagi joystikda farqlari bo'ladi. Yo'lda ko'rib turganingizdek, boyiga Arizonada ko'rdingiz. Rычagi edi. O'zimiz ana Malibu'nikiga o'xshab rычagi edi. Bu yerda uje nima deydi, zamonaviyroq qilingan joystik. Bezprovodniy zaryadchiklari ham bor ekan. Bezprovodniy zaryadchik ham bor. Do'stlar, 16 ta dedingizmi? 16 ta farqi bor. 16 ta farqi bor, gap yo'q. Ikkita komplektatsiyasi bor, bitta komfort. Komfort bunisi full. Intelligent. Eng fullida mana 16 ta farqi bor ekan. Gap yo'q lekin. Narxi qancha bo'lyapti buni? Buni narxi 279 million 900 ming so'm. Bunda ham xuddi shunaqa chegaralarimiz bor. 250 million edi. 254 million 900, 279 million 900. 79. Pastda g'izeta bir 25-26 millionga shuncha komplektatsiya qo'shib olyapti. 16 ta farqi bor ekan komplektatsiyasida. Misol uchun 2000 dollar sarflasangiz baribir u darajaga olib kela olmaysiz. Zavodskoy qilib, lutsi buni bosib o'rgan yaxshi. Raz, eng fulni olmoqchi bo'lsangiz, 2000 dollar qo'shsangiz ustiga buni berar ekan. Lacetti Gentra'ni, katta bo'lgan Gentra'si deydi. Katta bo'lgan Gentra'sini ham olib, misol uchun bar rul qo'yishyapti. Fara qo'yishyapti. Amerikan koptro qo'yishyapti. O'shani o'ziga ham taxminiy 1000 dollardan oshiqroq pul ketib qoladi. 1000-1.5 ming ketib qoladi. Ketib qoladi. Bunda uje undan ham ko'proq narsa, lekin 2000 dollarning ichida. Undan ham ko'proq. Oddisida ham ancha narsasi bor. Endi bunisida вообще 16 ta lishni. Buni mana siz aytgandek boya bergan savolingiz, bizni qaysi mashina bilan solishtirsa bo'ladi dedingiz. Bizani mashinalar bilan solishtirganda Malibu Premier XL ni prosta tak choyni bilan bunda kompleksi yo'q. XL larda bu narsalar yo'q. XL da bu bunda bor narsalar yo'q. 360 kamera, avtotormozhenie, adaptivni cruise control misol uchun. Endi aka baribir GM'ga sodiq qolganlarni o'zgartira olmaymiz. Otamiz. O'zgartirib bo'lmaydi to'g'risi. Gentra baribir legenda deb yuraveramiz. Katta bo'ldi. Uje o'zgarish kerak. Mana shuncha raqobatga olib kelib qo'yishdi mashinalarni do'stlar. Olish kerak, minish kerak. Bo'ldi, uje GM eskidan sal yangilikka o'tish kerak. Yangilikka o'tganingizda bilasiz qanaqangi komfortligi borligini. Ungacha bilmaysiz, uje GM'da yuraveramiz. Uje mana olib kelib qo'yishdi, mana min deyapti. Raqobat mana shuncha yangiliklarni ko'rsatyapti, komfortini ko'rsatyapti. Qolgani o'zingizdan do'stlar. Biz ko'rsatib berdik qo'ldan kelgancha. Mana hamma tomonlama garantiyasi bor ekan. 5 yil dedik-a, endi o'rtacha 5 yil deb olaylik. 5 yil ichida mana shu bir nima bo'ladigan bo'lsa, kelsa bizda obunachilar 100% tekinga qilib beriladi. Albatta. To'g'rimi?
butun SNG davlatlari ichida, bu faqat O'zbekiston ichida emas. SNG davlatlarining ichida servis obslujiviyasi tekin. Tekinga qilib beriladi. Albatta. Gap yo'q lekin. Shuni olamizmi deyman, oxir. Gap yo'q, gap yo'q. Raqobat mana shunday bo'ladi, do'stlar. 5 yil ichida bir nima bo'lib qolsa, tekinga sizga qilib beramiz deyapti. Shunchalik bo'lardi endi o'ziga ishonch. Nima deydi? Xalqqa shunchalik sharoit yaratib berish. GM da oddiy kraskasi borlardan ham beraveryapti-ku, to'g'risi. Endi yomonlash emas, bu bo'lgan narsa. Bittasi GM dan olgan kraska chiqyapti-da, zavod uskoy. Bilmayman qayerda kraska qilgan, yo'lda o'rnatib yana borib, yana sotganmi? Mana hamma tomonlama sizga garantiyalarni qilib beryapti. Qolgani o'zingizdan do'stlar. Xo'p, do'stlar, mana salonni qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Menejerlar ishlab turishibdi. Sizni kelsangiz, kofe, choy poylar bilan kutib olishadi. Xo'p, endi tashqariga chiqamiz. Yana qanaqangi ranglar bor ekan, yana qo'shimcha kep turib, test drive qilib, ya'ni minib ko'rib, imkoniyatlar bormi o'sha haqida ham bo'lsa, bizda ko'rib turganingizdek, hamma avtomobillarimizda nalichida test drive qilib ko'rsangiz bo'ladi. Как раз ranglari ham shu yerda ko'rsatilgan, mana qizil, ko'k, qora, mo'kra asfalt ranglari ham bor. Hamma rangidan shu yerda qo'yib qo'ying. Hamma rangidan bor, albatta. Bor rangi mana shu 4 ta, ya'ni 5 ta oqi bilan. Albatta, oqi bilan 5 ta. Oqi bilan 5 ta rang bor ekan. Undan tashqari bizda trading xizmati ham bor. Bu degani o'zingizda Gentrez bilan keling. Trading xizmatidan foydalaning. Arizo 7 Pro, 8 Pro haydab ketishingiz mumkin albatta. Ya'ni hisoblab qolinadi. Albatta, hisoblab olib qolamiz. Arzon qilib pastga urib qolmaysizlarmi? Yo'q, endi bozor bilan solishtirganda albatta arzonroq bo'ladi. Nimaga degan savol tug'iladi? Chunki bozorga chiqib siz bir haftaning ichida sota olasizmi yo'qmi? Ha, bu yerda sirasi 10 kun ichida sota olasizmi yo'qmi? Bor, bir oylab, 2 oylab turadiganlar bor. Albatta $500, $600 arzon bo'lishi mumkin, lekin joyida. A, faqat GM mashinasini trading xizmatidan olib qolasizmi yo? Farqi yo'q. 2015-yildan baland mashinani hammasini olamiz. 2015-yildan baland mashinani. Tushunarli. Do'stlar, to'g'risini aytsam, bittasi esimda bor, bozorda obzor qilamiz endi. 5 oydan beri turib kelgan bittasi Malibu'si. 5 oydan beri. Yo'q, bizda unaqa yo'q. Ushlab turaveradi bag'i. Onasini emsin, narxini sal tushirib sot. Albatta. Yo'q, deydi, qimmatga tushganda birida unday, birida bunday bo'ladi. Bozor endi narxlar tushib ketgan bo'lsa deymiz-da endi. O'zimiz shaxsiy fikrimizni aytamiz. Bari farq foydasi yo'q ko'pchilikka o'sha ushlab o'tiraveradi. Mana bu yerda sirasi hisoblab qolinadi mashinani. Xohlagan mashinani shunda yangi salafa minib ketasiz. Ranglarini ko'rsatdik do'stlar. Oqi u tarafda eng minimum qancha? 4000 bilan minib ketadi. 4100 bilan Arizo 6 komfort komplektatsiyasini haydab chiqib ketadi. Minimalni 4100 dollar puliz bo'lsa, shu Arizo bagi derski ko'rinib turgan kak ajdohoni eslatib turibdi mana qandaydir. Mashinalarni har biri o'ziga yarasha bir jonivor hayvonlarni eslatadi, bilasizmi? Mana qarang, ko'rinishini. Do'stlar, xullas bugungi videolarimiz shulardan iborat. Manzillarni aytib o'tdik. Toshkent, Sergeli, Cherry avtosalon. Avtosalondan bo'ldi. Sergeli 7A. Sizga kattakon rahmat. Biz obunachilarga shu kelsa, menga tushuntirganday qilib, chiroyli qilib tushuntirib, mashinalarni ko'rsatsangiz bo'ldi. Ma'qul kelsa olishadi. Bo'lmasam, GM'ni bosaveringizlar. Olamiz. Sergeli Cherry. Like esdan chiqmasin do'stlar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Sog' salomatlikda ko'rishguncha har doimgidek sizlarga foydali videolar chiqarib borishda davom etamiz. Xayr.